Assalomu alaykum qadrli Texnolam kanali obunachilari hammaga. Biz uzoq vaqtdan keyin yana YouTube'ga qaytdik. Qadrli do'stlar, bugun sizlarga ajoyib bo'lgan o'sha paqildoqni yasab ko'rsatamiz. Hali oldingi zo'r videolarimiz hali oldinda. Davoy, qani bizlarni kuzatib boring, mana studiyamizni yasab oldik. Xo'p, dastlab sizlarga mahsulotlar tanishtirib o'tamiz. Nimalar ishlatishimiz kerak bizlar? Mana bu birinchi oddiy mandek, polietilen idishlar. Ko'rib turganingizdek har xil kattalikdagi polietilen idishlar. Mana ko'rib turganingizdek do'stlar, mana 3 xil polietilen idishlarni mana shunday qo'yib olamiz Texnolam studiyachamizga. Undan keyin bizlarga kerak bo'ladi mana bunday sok idishlari kerak bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Mana bu reklama tomonini qo'ymaymiz, mana shunday sok idishlari. Bu falgadan yasalgan va qattiq falgadan yasalgan hisoblanadi. Va mana ko'rib turganingizdek oddiygina suv, bonkada suv bo'lish kerak, oddiygina suv yoki biron-bir idishda 1 litr suv kerak bo'ladi. Undan keyin bizlarga mana bunday mahsulotlar kerak bo'ladi, do'stlar. Ko'rib turganingizdek mana bu oddiy ohak va o'zimizda oddiy osh tuzi, ya'ni o'zimizning chayini sodamiz va osh tuzimiz kerak bo'ladi. Undan keyin mana bu ikkita gurgur va paqildoqlar kerak bo'ladi bizlar sizlarga va qoshiq. Yasab ko'rsatamiz do'stlar, uzoqlashmangizdan mana shuncha mahsulotni sizlar uchun oldik. Demak, boshlaymiz do'stlar. Birinchi navbatda hozir bularni olib qo'yamiz barchasini. Birinchi navbatda ko'rib turganingizdek do'stlar, mana bu ohagimizni, maydalangan holatdagi ohakni mana bu bakalashkamizga solib olamiz, ya'ni polietilen idishimizga, maxsus polietilen idishimizga solib olamiz. Ko'rib turganingizdek do'stlar, mana oddiygina, mana ko'rib turibsiz, oddiygina ohak hisoblanadi bu. Ohakdan solamiz. Mana solmoqdamiz. Kuzatib boring Texnolamda. Oxirgacha ko'ring, hali bunaqasi bo'lmagan. Bomba videolarni faqatgina Texnolamda kuzatishingiz mumkin. Mana xo'p, solib oldik. Ko'rib turibsizlar. Ohakni oxirgacha soldik. Solganimizdan keyin ohak uncha to'lib ketmasligi kerak. O'sha yarimgacha ham bormasligi kerak. Ozroq qolsa bo'ldi tagida. Chunki qancha ko'p solsangiz, buni zarbi shuncha baquvvatlashadi. O'zingiz xohishingizga qarab solib olaverasiz. Mana ko'rib turibsiz, iloj boricha juda ham mayda bo'lmasligi kerak. Katta holatdagisini solib yuboramiz bitta. Ko'rib turibsizlar do'stlar, mana solib ham oldik. Ana endi bunga mana bu gurgutning ko'rib turibsiz porixi maxsus bu asboblar yordamida olib tashlaymiz va buni ichiga solamiz. Hozir buni ichiga maxsus porixlar qo'shilgan hisoblanadi. O'zi mana shuni to'ldiramiz. Mana yarim holatga hali kelgan emas. Ko'rib turibsiz, mana Texnolam studiyosidan, Texnolamda ishlamoqdamiz. Sizga videolarimiz albatta yoqsa like, yoqmasa dislike tugmachasi bo'lsin. Kommentarda ham fikrlarni yozib qoldirishni unutmang. Do'stlarim, kommentarda fikrlarni yozib qo'yishni unutmang. Albatta. Keyin mana bu oddiygina sodamizdan ham ozroqgina solib yuboramiz. Ya'niki bu reaksiyani tezlashtiradi. Bu yerda juda ham katta reaksiya ketadi va bu reaksiyani tezlashtirib yuboradi. Ko'rib turibsizlar, mana shunday ozgina solib yuborsak judayam bir ajoyib bizlarni qiladigan ishimiz yaxshi bo'lib chiqadi va eng muhimi bu natija beradi. Bizlarga natija berishi kerak. Albatta, Texnolam kanalda qo'riqlardan ham bitta-ikkita solib yuboramiz. Shu turish holati ichida ham bor. Ko'rib turganingizdek mana bunday dokalar ham kerak bo'ladi. Asosan bu qapqog'i yopiladi. Bu hozir suv solgandan keyin qapqog'iga yopiladi. Birinchi qutimiz tayyor. Xo'p, ikkinchi qutimizga qancha solamiz do'stlar? Kuzatib boring, ikkinchi qutimizga ko'proq maydalangan kukunli holatdagisini solamiz. Ya'niki bular 3 xil natijasida paqildoqlarga ega bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bugun kukunroq holatdagilarni solamiz. Maydaroq holatda mana ko'rib turibsiz, bunga asta-asta, sekin-sekin. Mana shunday qilib solamiz. Ko'rib turibsizlar do'stlar. Mayda holatdagilarni solamiz. Texnolam studiyamizda ko'rib turganingizdek mana barchasini solib olamiz, to'ldirib olamiz. Ko'rib turibsizlar.
aziz YouTube kuzatuvchilari, bizning texnologiyamiz kanalimiz ancha vaqtlardan beri ishlab kelmoqda. Umuman olganda boshqa kanallar bilan to'liq hamkorlikda va ishlab kelmoqda hisoblanadi. O'zbek auditoriyasida bunday kanallar kam, sizlarga aytsam va bizni kuzatishda davom eting. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni so'raymiz. Mana so'rab qolamiz, to'ldiryapmiz ana. Ko'rib turganingizdek ancha soldik. Yana solamiz. Shunchaki bizlar buni oddiygina yasaganimiz yo'q. Ichida moddalari ham ko'p hisoblanadi. Buning ichida har xil moddalar bor, aziz do'stlar. Mana bundan solishimiz shart emas bunga. Mana ikki xilni yasadik. Endi bularni ichiga suv solamiz. Suv solish jarayoni ketmoqda. Ko'rib turganingizdek, bularni ichiga oddiygina bizlar suv solishimiz kerak bo'ladi. Mana bu 3-chi idishimiz ham bor. Bu idishimiz juda ham qattiq materialdan yasalgan, polietilen juda ham qalin hisoblanadi. Mana ko'rib turibsiz, qalin. Bu juda ham zarbga, kuchga bardosh beradi va buning ovozi qattiqroq chiqadi. Bularga nisbatan bu qalin hisoblanadi. Zarbga bardosh beradi. Ana endi keyingi bosqichli holatlarga o'tamiz. Ana endi buni natijasini sinab ko'ramiz, do'stlar. Sizga ham qiziq, bu bizga ham qiziq hisoblanadi. Hali mana bizlar ham sizlar bilan mana birinchi marta yasab ko'rmoqdamiz. Albatta texnologiya kanalidan uzoqlashmang, boshladik bunda. Mana endi buni olib qo'yamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek bizda mana bu va bu bizlarning polietilen idishlarimiz tayyor holatda. Mana bularga bittagina eritmamizni qo'shamiz. Hozircha buning mavzusi, ya'ni ichidagi moddalar sir bo'lib turadi. Chunki kelasi videomizda agar tomosha qilsangiz, buni to'lig'ini video davomida aytib o'taman, nima qilish kerakligini. Buni ichida moddalar bor, o'ziga yarasha kimyoviy elementlar bor. Agar mana shu kimyoviy elementlarni siz qo'shmasangiz, albatta siz o'ylaganingizdek natijaga erisha olmasligingiz mumkin bo'ladi. Bu butelka va paqildoqlarimizda albatta bularning zarbi ancha qattiq hisoblanadi. Albatta. Chunki bizlar hozir uzoqda turibmiz. Ko'rib turganingizdek. Aziz do'stlar, mana texnologiya kanalimizda turganimizga
qizim.